Davom etamiz va yana bir muhim xabarga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Poytaxtimiz Toshkent shahri, qolaversa Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda viloyatlarning markaziy ko'chalarida avtomobilda harakatlanish tezligi soatiga 60 km etib belgilandi va endilikda soatiga 70 km tezlikda harakatlanish jarimaga sabab bo'ladi. Bu haqda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash bo'yicha Respublika maxsus komissiyasi tomonidan 17-yanvar kuni tasdiqlangan 3-sonli bayonda ma'lum qilingan. Aynan qaysi hududlarda harakat tezligi tushirilmoqda? Muxbirimiz Doston Ismoilov ushbu savolga mutasaddilardan aniq javob oldi. Haydovchilar uchun muhim yangilik yo'l harakat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha Respublika maxsus komissiyasining bayoni tasdiqlandi. Unga ko'ra, poytaxtdagi kichik halqa yo'li ichida joylashgan ko'chalar hamda respublikaning ayrim ko'chalarida harakatlanish tezligi pasaytirilmoqda. Toshkent shahar misolida oladigan bo'lsak, kichik halqa avtomobil yo'lining ichkarisidagi ko'chalarda transport vositalarining harakatlanish tezligi, cheklangan tezligi 60 km soat qilib belgilandi. Bunda ayrim ijtimoiy tarmoqlar tarqalmoqda, faqatgina Toshkent kichik halqa avtomobil yo'li, ya'ni KXAY ko'chasida deb o'ylashyapti, lekin unday emas. KXAY ko'chasining ichkarisidagi ko'chalarda. Ya'ni KXAY aylanma ko'cha bo'ladigan bo'lsa, uni ichkaridagi, ya'ni markaziy ko'chalar ham kiradi bu. Ushbu ko'chalarda cheklangan tezlik 60 km soat qilib belgilandi. Shuningdek, maxsus komissiya bayonida Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda respublikamizning bir qator hududlarida harakat tezligi pasaytirilishi belgilangan. Toshkent shahridan tashqari Qoraqalpog'iston Respublikasining Nukus shahrida hamda ayrim viloyatlarda hudud bo'ylab, ya'ni bu o'rganish ishlari olib borilgan, qayerlarda tezlikni pasaytirish kerakligi, qaysi joylarda avariya o'choqlari mavjudligi barchasi o'rganilgan va shaharlarda, masalan, Namangan shahrida oladigan bo'lsak, Namangan shahar hududida belgilangan. Bu degani Namangan shahrining barcha ko'chalariga taalluqli. Shuningdek, Xorazm viloyatida Urgan shahar hududida deyilgan. Ba'zi viloyatlarda butun bir tumanlari qamrab olingan. Savol tug'ilishi tabiiy. Ushbu yangi tartib qachondan kuchga kiradi? Bu maxsus komissiyaning bayoni tasdiqlangan, ya'ni 17-yanvar tasdiqlandi hamda ommaviy axborot vositalari orqali e'lon qilingan kundan boshlab kuchga kiradi. Ushbu bayon asosida tegishli taqiqlovchi belgilar o'rnatiladi va ya'ni bu hozir amalda emas degani emas. Ommaviy axborot vositalarida e'lon qilindimi? Demak, amalda. Faqatgina belgilangan tartibni buzgan haydovchilar bo'yicha taqiqlovchi belgilar o'rnatilib, o'sha belgi o'rnatilgan joylarda ishlayotgan maxsus moslamalarning funksiyalari moslashtirilgandan so'ng jarima qo'llanilishi boshlanadi. Doston Ismoilov, Oybek Mahkamov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun.